Fidel Castro Kubadagi iqtisodiy inqiroz va qiyinchiliklarda asosan AQShni ayblar edi. Kommunist ekanimiz uchun bizni jazolashmoqda der edi. Fransiya rahbari Fransua Oland fikricha embargoni olib tashlash vaqti keldi. Je veux à l'occasion de la disparition de Fidel Castro. Kuba Fidel Castro bilan vidolashar ekan bu mamlakatga qo'yilgan cheklovlar bekor qilinsin deyman. Kuba xalqaro hamjamiyatning to'laqonli a'zosi sifatida qabul qilinib, embargodan ozod etilsin deydi u. Et que Cuba puisse être pleinement dans la communauté internationale. AQSh o'tgan yildan beri sanksiyalarning ayrimlarini olib tashladi yoki yumshatdi. Lekin biznes sohasida to'siqlar hali talay. Xususiy sektor orol davlat bilan ishlay boshlashi uchun ko'plab cheklovlar bekor qilinishi kerak. Fidel inqilobning intellektual lideri edi, deydi senator Bob Menendez. Uning fikricha, Castroning o'limi Kubani erkinlikka tomon yetaklaydi. Biroq u mamlakatda keskin o'zgarishlar bo'lishiga ishonmaydi. You want to do business in Cuba? You want to be part of the hotel industry or the tourism industry? Kubada biznes qilmoqchimisiz, mehmonxona yoki turizmga qiziqyapsizmi? Kuba rahbari Raul Castroning o'g'li bilan til topishish kerak. Qishloq xo'jaligi sohasiga sarmoya kiritmoqchimisiz? Raul Castroning kuyovi bilan gaplashasiz. Har ikkisi harbiy qo'mondonlar hamdir, deydi u. Yaqinda prezidentlikka saylangan Donald Tramp saylov kampaniyasi paytida Kubani ham, u bilan aloqani yo'lga qo'ygan Obama ma'muriyatini ham qoraladi. Kommunist tuzum johil sistema, deydi u. But all of the concessions that Barack Obama has granted the Castro regime were done through executive order. Barak Obama Kuba bilan munosabatlarni yaxshilash uchun hech kimdan ruxsat so'ramay, o'z vakolatlari doirasida qarorlar qabul qilgan. Bu degani men prezident bo'lsam, bu qarorlarni bemalol bekor qilishim mumkin. Kuba bizning talablarimizga ko'nmas ekan, diniy va siyosiy erkinliklarga yo'l ochmas ekan, xalqni ezaveradi, deydi Tramp. Bo'lajak prezident hozir o'z ma'muriyatini tuzmoqda. Uning atrofidagi odamlar so'zi bilan aytganda, Kuba Qo'shma Shtatlar bilan apoq-chapoq bo'lishi uchun tubdan o'zgarishi kerak. Shartlarga bosh egishi lozim. Behzod Muhammadiy, Washington.